ming yil oldin buning teskarisi bo'lishidan qat'iy nazar hamma imomni ovozini eshita olgan chunki bizada mikrofonlar ya'ni mikrofon vazifasini bajaruvchi vositalar bundan ming yil oldin hatto 10 asrda ham bo'lib o'tgan xorazmni milliy aynan daraxtiga aylangan bu gujum dunyoga mashhur hisoblanadi mustahkamligi bilan garchi qayria'och bilan tashi ko'rinishi bir xil lekin sifati har xil asosan yog'och o'ymakonligi san'atida shuning uchun ham bizda gujumdan ko'p foydalanishgan emashkim xorazmni gujumini ekkan inson uni qanchalik barpo bo'lishini ko'ra ko'rolmaskan chunki Xorazm shunaqa gujumlari borki 150-200 yilgacha ko'karib tura oladi bejiz ko'ryapsizki mashitda o'zidan o'zi emas yuz yil ikki yuz yil emas ming yillik ustunlar saqlanib qolganligi demak mehmonlar mascjitni da ustunini ya'ni minorasini tarixi judayam bir ulkan jomiy masjit o'ninchi asrda qurilgan minorasi ham o'ninchi asrda 18 sakkizinchi asrga kelib minora qulab tushadi qulab tushgan paytida xivada yodgorxon davri bo'ladi yodgorxon turkmanga safarga ketadilar va ular kelguniga qadar ularning bosh vaziri bo'lgan abdurahmon mehtar nafsini tiygan holatda har kungi oyligidan bir dirhamdan yig'ib kelguniga qadar minorani tiklatib qo'yadi xiva xoni kelib eshishimga qaraganda minora qulab tushgan lekin davlat g'aznasidan bir tiyin ham olinmagan bu minora qaysi pulga qurilgan deganda bosh vazir chiroyli javob qaytarar ekan. har keyingi oyligimdan nafsimni tiygan holatda qarang 43 metrlik minora qurdirdim agar nafsimni timaganimda shu minorani yutib orardim Tomog'imni shu minora o'tib ketardi deb aytgan ekan va o'shanda shoir tilga kirgan Fozil Qori har kuni yig'ib birdir ham bor <laughs> ekan minora qurdirgan odam bir kuni minoraga qarab u, ey nafs yutaverarding bersam shuni ham degan ekanlar qarshingizdagi 10 asrni ko'rgan 1000 yillik masjid jome machiti bugungi kunda xavfli chiqish o'ninchi asrda qurilgan masjidimiz qarangki bir paytni o'zida 3000 dan 5000 ga yaqin odam zich o'tirgan holatda namoz o'qiganlar marhamat ichkariga kiramiz o'ninchi asrda mana shu masjid qurilib aynan 3000 dan 5000 ga yaqin odam zich o'tirgan holatda namoz o'qigan 213 ta ustun 213 xil naqsh Birda ko'rgan naqshingiz ikkinchisida takrorlanmagan va o'ninchi asrdan bugungi kungacha yetib kelgan ustunlardan atigi tasi saqlanib qolgan bo'lib ya'ni ming yillik ustunlardan tasi bugungi kunga kelib jome masjidida saqlanib qolgan qarshingizdagilar ming yillik ustun hisoblanadi o'ninchi asrda bu ustunlar qurilgan bo'lib emishkim bunaqa ustunlarni tayyorlashda gohida ustani ishini shogird davom ettirgan paytlari bo'lgan nega har bitta ustunni olti yil davomida xina solingan suvga botqizib qo'yishgan olti yil tezakka ko'mib qo'yishgan ikki yil paxta moyiga botqizishgan o'n to'rt yildan keyin naqsh qo'yishgan shuning uchun gohida ustaning ishini shogird davom ettirgan paytlari bo'lgan har bitta ustunimizning tepasi gujum ya'ni qayrig'och pasti marmar tosh o'rtada har bittasida kigiz bor Kigiz bu tuya jini hisoblanib zaxni tepaga chiqmaslikda katta yordam berib turgan machitda ikkita yorug'lik joyi bo'lib havosini tozalab turishda yorug'lik tushib turishda katta yordam bergan va shu o'rinda asosiy jihatlardan bittasi macjit ichidagi marmartosh marmartosh -mar ichida qozon bo'lgan ro'za ramazon oylarida namozga kelgan insonlar qozondan suv ichib og'iz ochishgan qachonki qozon bo'sh tursa ehson qozoni bolgan va shu o'rinda bitta narsa noodatiy masjidlar bo'yicha yer kurrasida dunyoda hatto xalq ichida ikkita joyda bor ekan bunaqa machit xivada va eronda degan so'zlar bor nimasi bilan qadimiyligi desak afg'oniston taraflarida ham qadimiy yettinchi asrga oid masjidlar bor yo'q noodatiyligi bo'yicha masjidlarni bilamizki qurilish jihatdan masjidlar har doim bo'm bo'sh qurilishi shart bu imomni xatti harakatini ko'rib turganda noqulaylik tug'dirmasligi uchun masjid kamida o'n to'rt metr balandlikda va gumbaz shaklida qurilishi shart bu ovoz tempi akustika uchun lekin bu yerda ko'ryapsizki ikkitasi ham teskarisiga qilingan ya'ni match juda zich ikki yuz o'n uchta ustun match juda past va bir xil tekisda besh metrni tashkil qiladi nimaga bundan tashqari yana bitta narsani aytishim kerakki demak masjidlarni bo'm bo'sh qurilishiga sabab imomni xatti harakatini ko'rib turish dedik bu yerda ikki yuz o'n uchta to'siq bor uch mingdan besh mingga yaqin odam uchun lekin shunda ham hamma imomni xatti harakatini ko'ra olgan imom qibladan orqasiga aylansa hammani ko'ra olgan ikki yuz o'n uchta ustun xalaqit bermagan aniqrog'i buni guvoh -ah bo'lish maqsadida biza qiblaga yuzlanamiz ya'ni aytmoqchimanki 10 asr oldin ham geometriyadagi ya'ni matematikadagi pi to'rt yo'nalishi bo'yicha ish olib borganlar har bitta ustunimiz 1 metru yetmish uch santimetrdan insonni masjidda zish turishi inobatga olingan holatda va sajdagi egilishi ham inobatga olingan holatda ustunlar shunaqangi taxlanganki bir birini yopmaydi xuddi shaxmat daskasini eslatadi ya'ni oyoq kiyimingizni yechgan holatda gapimni guvohi bo'lish uchun qiblaga yuzlanib turib qibladan bu tarafga qarasangiz bugungi kunda deyarli ikki yuz o'n uchta ustunni bitta joyda turib ikki yuztasini ko'ra mumkin marhamat bu 10 asr oldin hech qanaqa uklovlarsiz hech qanaqa bugungi kunga mos ya'ni qulay aynan o'lchov birliklarisiz qilingan ming yil oldingi mukammal geometrik shakl hisoblanadi shu o'rinda yana bitta narsani aytishim kerakki hozir machitda mana yuzta ham odam yo'q shuning uchun man sekin gapiramanmi baland gapiramanmi mashitni har tarafida turgan inson mani bemalol diqqat bilan eshita olishligi mumkin lekin bu yerda fizik jihatdan o'ylab qarasak hech qachon mascjitda besh yuzdan ortiq odam namoz o'qisa ovoz eshitilmaydi negaki juda past juda zich odamni og'zidan chiqayotgan havo bosimini inobatga olsak lekin man sizga besh yuz emas uch mingdan besh mingga yaqin odam namoz o'qiganlar dedim demak imomni ovozi qanaqasiga ularga eshitilgan 10 asr oldin bu yer juda past juda zich va gumbaz shaklda emas shuning uchun ham bugungi kunda mascjidlar ovoz tempi eshitilsin deb bo'sh va baland quriladi lekin bizda 1000 yil oldin buning teskarisi bo'lishdan qat'iy nazar hamma imom ovozini eshita olgan chunki bizda mikrofonlar ya'ni mikrofon vazifasini bajaruvchi vositalar bundan 1000 yil oldin hatto 10 asrda ham bo'lib o'tgan demak diqqatimizni teshchalarga qaratsak qarshingizda bugungi kungacha afsuski 114 ta o'n teshchadan ikkitasi qolib ketgan teshchalarni ko'ryapsiz bundan ming yil oldin 114 ta o'n teshcha bo'lib har bir ta teshchada bittadan sopol xumcha bo'lgan va devor o'rtasida ma'lum bir darajagacha qizdirilgan ichki yo'lak bo'lgan imom devorga qarab namoz o'qigan paytida akustika akssoda bir xil tempda eng orqadagi insonga ovoz eshita işte olgan bu 10 asr oldin qilingan ish afsuski machitga o't ketgan va machit restavratsiya paytida teshkchalar bizagacha yetib kelmagan va macjit hatto sovet davrida o'n ikki yil bug'doy zaxira omborxonasi faoliyati bilan olib borganki bizaga ming yillik usullardan atigi oltitasi saqlanib qolgan va bizagacha atigi ikkita teshkchalar yetib kelgan va bugungi kundagi machit uchun eng katta xavf bu termit qurti yog'ochidigan ya'ni ko'pchilik ustalarimiz shuning uchun pastda turibdi garchi ular o'n asrlik bo'lmasada o'n olti o'n yettinchi asrga oid ko'pchilik ustalarimiz salafanlangan ya'ni bu dorilangan bo'lganligi uchun ham lekin bundan o'n asr oldin geometriyani va o'sha paytdagi muhit uchun siz qarangki bu yerni olib qaraganingizda bu juda katta bir kashfiyot hisoblanadi ya'ni ming yil uchun bugungi kunga kelib dunyoni har tarafidan kelgan sayyohlar haqiqatdan bu yerdagi bunaqa geometrik shaklni bugungi kundagi ajoyibotlarni ko'rgan insonlar hayratlansa bu ming yil oldin uchun juda katta kashfiyot hisoblanadi sm nusxalari qaysibir oltitasi dedim oltitasidan bu yerdan hozir qarang mana bunda bir biriga qaragan ikkitasi ko'ryapsizmi eng yirigi hatto uni tepasiga qarasangiz chugurma uslubida qilingan baland va uchinchisi mana bunda toshkent amaliy san'ati muzeyida ham mana shu yerdan olib ketilgan ikkita ustun bor 3-chi, 4-chi, ana unda bir biriga qaragan ikkitasi umumiy ta. dunyoni to'rt tarafiga qaratilad to'rtta darvoza bor chunki 3000 dan 5000 ga yaqin odamni bir darvozadan kirib chiqishi noqulaylik tug'diradiki dunyoni aynan to'rt tarafiga qaratila to'rtta ustun qo'yilgan shu borada yana bitta narsani aytishim kerakki aynan jome machitini asosiy darvozasi o'sha gujumdan bo'lgan asosiy darvozasini og'irligi 1 tonnagacha yetib boradi bugungi kunga kelib xorazmni milliy aynan daraxtiga aylangan bu gujum dunyoga mashhur hisoblanadi mustahkamligi bilan garchi qayria'och bilan tashqi ko'rinishi bir xil lekin sifati har xil asosan yog'och o'ymakonligi san'atida shuning uchun ham bizda gujumdan ko'p foydalanishgan emashkim xorazmni gujumini ekkan inson uni qanchalik barpo bo'lishini ko'ra ko'rolmaskan chunki Xorazm shunaqa gujumlari borki 150-200 yilgacha ko'karib tura oladi bejiz ko'ryapsizki machitda o'zidan o'zi emas yuz yil ikki yuz yil emas ming yillik ustunlar saqlanib qolganligi asosan tut daraxtlari ko'p ekilgan ichan qal'aga o'tmishdan bugungi kungacha nega zax bizaga yaqin kanalizatsiya sistemasi o'rganilgandan keyin ishlamay qolgan va yigirma metrgacha bo'lgan zaxni o'ziga tortadigan ajoyib bot bu qarangki tut daraxti ekan shuning uchun azal azaldan bugungi kungacha tut daraxti ichan qal'a bo'ylab juda ko'p ekiladi shu o'rinda <laughs> bitta narsani aytishim joizki ustunlarning har <laughs> bittasiga qarab qaysi maktab uslubi yog'och yog'ochomakonlig <laughs> <laughs> sanati ekanligini bilishimiz mumkin masalan qarshingizdagi ustunimiz aynan 18 asrga oid bo'lib umumiy boshidan oxirigacha naqsh qilingan demak bu uslub faqatgina xiva maktabi uslubi hisoblanadi rahmat siz ham katta shuncha biz bilmaydigan ma'lumotlarni aytdingiz hamda qiziqarli qilib ekskursiyani o'tkazdingiz kattadan katta rahmat shu o'rinda turizm departamentidan xorazm aq ommaviy axborot xizmati qo'mitasia kattadan katta minnatdorchilik bildiramiz bunday media turlarnan yana tez tez kutib qolaveramiz ekskursiyamiz yoqqan bo'lsa ek albatta bundan juda yam xursandman вообще yoqdi judayam yoqdi bu budan qisqa lo'nda ham tushunarli tilda hali eksursarni ko'rmagan edik ko'p kelganmiz lekin sizniki soddaroq ham tushunarliroq bo'lib bizarga katta rahmat hali ham shunda ham ichan qalani baribir umumiy ha bitta joyni ko'rmadik buni boshida ta'kidladim bir kun yetadi ketadi aynan mana shu qal'ani ko'rishga deb lekin shu ekskursiyam davomida sizga yoqqan bo'lsa bundan juda ham xursandman albatta turizmimiz rivojlanaversin kelgusi media turlarda xudo xohlasa albatta rahmata ho'p sizga ham rahmat